Sizlar bilan Yoshlar taksi yana Toshkent ko'chalarida. Mashinam buzilib qoldi. Yetib boraman. Shunaqasi ham bo'larkan. Oyning 15i qorong'u, 15i yomg'ir bilan. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. San'at yo'nalishi bo'yicha o'qimagansiz o'zi? Yo'q, taksistga bo'la olaman. Undan yuqoriroq bo'ldi Ha? lekin. Man sizni tanidim. Man Yo'q, e? Instagramda ko'rganman. Yomg'ir bo'lib yig'layapman, ko'ksim ushlab yig'layapman.